Ushbu dvoykaning koftasi qanday tikilishini hech kim ko'rsatmagan usulda o'rgataman. Videoni oxirigacha tomosha qiling va rolik yordamida yoqaga ishlov berishni hamda yeng o'rnatishdan oldin proymani qanday to'g'rilashni o'rganib oling. Assalomu alaykum aziz opa-singillar. Kanalimga xush kelibsiz. O'tgan galgi videoda ushbu koftaning tikilishini ko'rsatib bergandim. Bugungi videoda esa tikilishini ko'rsatib o'taman. Agar o'tgan galgi videoni ko'rmagan bo'lsangiz, ssilkasini opisaniyada qoldiraman. Bemalol ko'rib, tushunib olishingiz mumkin. Bu koftani kadr ortida primerka qilib ko'rdim. Yoqa ochiqliklari joyida, oldi tarafini kengligi ham joyida, faqat orqa tarafi biroz kengroq. Endi hozir orqasini kengligidan biroz olib tashlaymiz. Ko'krak aylanasidan va bel aylanasidan bokaboy cho'qdan boshlab 2 cm'cha kesib olib tashlayman. Shuning bilan kengligi ham joyiga keladi. Ushbu koftaning yoqasiga aptachka tikish mumkin edi. Aptachka tikish haqida kanalimda video bor, ko'rishingiz mumkin. Lekin obunachilarimizdan kelgan savollarga ko'ra, hozir ushbu dumaloq yoqani rulik yordamida obrabotka qilishni ko'rsatib beraman. Demak, yoqasini rulik yordamida obrabotka qilamiz. Shuning uchun avval oldi va orqasini yelkalarini qo'shib tikib olaman. Shok haqi uchun 1 cm'ga qoldirib zakrepka berib olamiz. Yoqasiga ham zakrepka berib chiqib ketamiz. Bu tarafiga ham zakrepka berib chiqib ketaman. Mana yelkasiga overlockda ishlov berdim va orqa tomonga qaratib dazmollab oldim. Rulikni kesishdan avval koftani mana shu holatda taxlab, yoqa ochiqligini o'lchab ko'ramiz. Santimetrni yotqizmasdan tikka ushlagan holda yoqa ochiqligini o'lchaymiz. Agar yotqizib o'lchaydigan bo'lsangiz, santimetrni xato chiqadi. 22 santimetr chiqyapti, demak, yoqa aylanasi 44 santimetr. Rulikni esa chok haqlari bilan birga 46 santimetrdan kesib olaman. Rulikning uzunligi 46 santimetr. Endi esa 4 santimetr qilib kesib oldim. Yoqasini o'ng tarafidan boshlab rulikni teskari tarafini qo'yib, aylantirib tikib olamiz. Rulikni birlashtirib tikiladigan joyi orqa tarafiga tushishi uchun yoqasini orqa tarafidan tikishni boshlayman. 1 cm'cha qoldiraman rulikdan. Chok haqiga ham 1 cm'dan sal kamroq qoldirayapman. Rulikni biroz tortib ushlash kerak. Yoqasi bilan bir xilda qo'yib tikadigan bo'lsangiz, yoqangiz osilib qoladi. Shuning uchun rulikni bir ozgina tortib ishlayman. Mana shu yelka chokini dazmol qilingan tarafiga qaratib, aylantirib tikamiz. Men hamma jarayonlarni eng oddiy, eng sodda va tushunarli tilda o'rgatishga harakat qilyapman. Oldiniga eng oddiy fasonlarni, eng oddiy jarayonlarni ko'rsataman. Keyinchalik esa murakkab jarayonlarga o'tamiz. Rulikni biroz tortib ushlagan holda oldi tarafini tikayapman. Mana shu chokingizni bir tekisda chiqishiga harakat qiling. Mana deyarli oxirlab qoldim. Mana ozgina joyini qoldirib chiqib ketaman. Hali to'liq tikib yakunlamadim. Endi esa mana shu rulikni har ikkala uchini birlashtirib tikib olaman. Bunga ham zakrepka berishimiz kerak. Endi mana shu ochiq qolgan joyini tikib olaman. Mana roligimizni bir tarafini aylantirib tikib bo'ldim. Endi buni qayirib tikishimiz kerak.
Endi buni ichkariga qayirib tikamiz. Mana shu chokimizni ichkariga qaratib, rulikni 2 marta bukleyman. Mana. Endi mana shu tarzda mashinkada aylantirib tikib olaman. Mana shu rulikni birlashtirib tikilgan chokimiz qalin bo'lib, qopol bo'lib ko'rinmasligi uchun bir oz joyini kesib olib tashlaymiz. Ortiqcha joylarini. Endi mana shu chokni yotqizib, rulikni 2 marta buklab, yoqasini o'ng tomondan tikamiz. Ehtiyotkorlik bilan chok yurg'izaman. Bu mato juda ham sijib ketishga moyil bo'lganligi uchun ehtiyotkorlik bilan tikayapman. Mana yoqasini rulikni 2 marta buklab, yoqani o'ng tarafidan chok yurg'izayapman. Bu albatta yoqaga rulik yordamida ishlab berishni bir qancha turlari bor. Buni mana shu buklangan joyini tashqariga chiqarib tikish ham mumkin. Hozir ichkariga qaratib tikayapman. Iloji boricha yoqani bir tekisda chiqarishga harakat qilish kerak. Mana shunaqa yupqa matolarga, yozgi matolarga, ayniqsa shtapellarga rulik bilan obrabotka qilish juda ham yaxshi usul, chunki aptachka bilan obrabotka qilsangiz yoqasini 1-2 marta yuvganingizdan keyin aptachkaning kleylari ochilib ketadi. Yoqa o'z holatini yo'qotadi. Shuning uchun ayniqsa shtapellarni, yupqa yozgi matolarni ko'proq rulik yordamida ishlab bergan yaxshi. Agar sizda birinchi marta tikishdan o'xshab chiqmasligi mumkin, tajriba talab qiladigan jarayon. 1-2 marta tikib ko'rsangiz, albatta o'rganib olasiz. Mana shu chok bilan hozirgi yurgizayotgan chokim bir xilda chiqishiga harakat qilyapman. Shuning uchun mashinani sekin tikayapman. Ozgina joyi qoldi. Mana oxiriga yetib keldim. Mana shu zakrepka bergan joyimdan biroz o'tib, yana ozgina zakrepka berib chiqib ketaman. Mana yoqasini tikib tugatdim. Mana bu ichki tarafidan ko'rinishi. Mana bunaqa yoqalar kiyishga juda ham qulay bo'ladi. Kleyi ko'chib, ochilib, yoqa o'z shaklini yo'qotmaydi. Endi bokovoy choklarini qo'shib tikamiz. Shu o'rinda muhim yangilikni aytib o'tmoqchiman. Yaqinda onlayn kursim sotuvga chiqadi. Kursimda mana shunday dvoykalar uchun kilot shimlarni bichish va tikishni qolaversa, ayollarning klassik uslubdagi shimlarini bichish va tikishni noldan boshlab professional darajada o'rgataman. Klassik uslubdagi shimlar uchun o'lchab olishni, bichishni, vlajno-teplovaya obrabotka qilishni, tikish jarayonlarini noldan boshlab to'laligacha o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. 14 ta darslikni o'z ichiga olgan ushbu kurs narxi atigi 300 ming so'm. Eng oldin murojaat qilgan 10 ta obunachim skidka narxida, ya'ni 200 ming so'mga olishlari mumkin bo'ladi. Kurs haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lish uchun Telegram orqali murojaat qiling. Ko'pincha eshitishingiz mumkin, ko'ylakning yoqasi orqaga ketib qolaveradi deb. Buning sababi esa yoqasida emas, balki mana shu yelka chokini bichish jarayonida xato bichilganida. O'tgan safargi videoda bichish jarayonini ko'rsatganda tushuntirib o'tgandim. Ko'ylakning orqa tarafi biroz tekisroq, ya'ni yelka chizig'i oldi tarafiniki biroz chuqurroq qilib bichilishi kerak. Va yana mana shu bokovoy choklarini qo'shib tikish jarayonida hozir mana shu ikkita bokovoyni bir-biriga moslab ushlasam va shu tariqa tikadigan bo'lsam,
Bunu hem arkaya tartıp gitiş ihtimali kopurak buladı. Bana yelke çizgi bir tekste, aldınınki ve arkasındaki proymaları hem bir noktaya gelip durdu. Lekin bu halette tiki bu miydi? Ben sizlerge fakat öz tecrübemden ötken usullerini korsata yapman. Kitablarda yazılırken proyma çıkarışlar, andada çizişlerdeki proymalar kopunca bizni adamlarımızın kamatıge doğru kemiydi. Şunun için ham, fakat öz tecrübemden kelip çıkıp şuntırıp korsatıp ota yapman. Bakavoyunu kanda etkemiz? Bana şu arka tamamı, yelkesinin arka tamamı aldıge bir az tüşüp duruşu gerek. Bakavoyunu tükiş cereyonu da. 2 cm'ce aldıge karab tüşüp duruşu gerek. Koyakinin arka tamamı. Eğer bana şu halette üşlesem, bana iki de proyma birbirine doğru kemiği kaladır. Lekin şunday bolsa ham, bana şu tarzda bakavoyunu tükemen. Çünkü yelkelerini kattarak biçkemen ve proymasını yem başkattan çizip alamen yenini. Ornatış jarayonida. Endi xuddi mana shu holatda bu orqa tomoni, bu oldi. Bakavoyni tikaman. Orqa tomoni bir oz oldinga o'tib turibdi. Bakavoy chokda esa orqasini proymasi biroz tashqariga chiqib turibdi. 2 cm farq bor mana shu joyda. Endi chok haqiga 2 cm qoldirib zakrivka berib olaman va bakavoy chokni tikaman. Agar sizda savol tug'ilishi mumkin, mana shu holatda tikadigan bo'lsam, etaklari bir-biriga to'g'ri kelmay qoladi deb. To'g'ri etagi ba'zan to'g'ri kelmay qolishi ham mumkin. Shuning uchun ham oldini biroz uzunroq bichiladi, chunki oldi tarafda ko'krak bor. Ko'krakning hisobiga kiyimni ko'krak ko'tarib ketadi kiygan paytda. Shuning uchun ham oldini uzunroq, orqasini kaltaroq bichish kerak. Endi agar bir-biriga to'g'ri kelmay qolsa, ko'ylakni bichish jarayonida etagiga zapas qo'shib bichishimiz kerak har doim. Baribir etaklari to'g'rilanadi, qanday bichgan bo'lsangiz, xuddi o'sha holatda tikib qo'yib bo'lmaydi. Meni ham bo'yida biroz zapas bor, 5 cm-cha, shuning uchun etagini to'g'rilab olaveraman. Mana endi bakavoyni tikayapman. Ayniqsa yangi o'rganayotgan qizlarga har bitta videomni ko'rib chiqishni maslahat beraman. Endi o'zimni videolarim bo'lgani uchun aytmayapman, chunki tikuvchilikka oid har bir ikir-chikirlargacha o'rgatib borishga, faqat o'z tajribamdan kelib chiqib o'rgatib borishga, faqat ish beradigan usullarni, o'xshab chiqadigan usullarni ko'rsatishga harakat qilyapman. Mana oldini uzunroq bichganim uchun mana etagi ham deyarli to'g'ri keldi bir-biriga. Zakrivka berib chiqib ketaman. Endi ikkinchi tarafini ham xuddi shu usulda tikaman. Mana 2 cm'cha orqasini yuqoriga, orqasini 2 cm'cha qoldirib, chok haqiga 2 cm qoldirib zakrivka berib olaman. Yana shuni ham aytib o'tayki, o'lchab olishda ham kitoblarda yozilgan usulda emas, biroz boshqacharoq usulda o'lchab olaman. Buni ham albatta keyingi videolarda to'lig'icha ko'rsatib berishga harakat qilaman. Ayniqsa bakavoy choklarni tikish jarayonida choklaringizni tekis chiqishiga e'tibor qarating. Bir marta ko'rsataman. Proymasini. Hozir proymaga ham o'xshamayapti hatto. Lekin yengni aylantirib tikmasimdan oldin proymaga boshqatdan ishlov berib olaman. Mana azizlar, koftani bakavoy choklarini birlashtirib tikib, ayirloqda ishlov berdim va dazmol qilib oldim. Endi shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Nima uchun bu koftaga bitchka solinmaganligini tushuntirib o'tmoqchiman. Chunki bu koftamizni fasonni yarim quyosh shaklida bichilgan. Shuning uchun hech qayerga bichka tushirishning hojati yo'q.
Eğer bu kursda da vitişkalar var bölgenide, en evvel vitişkalarını tikip olgan bulardım, ondan gelin yakasını aparabotka kılgan bulardım. Şimdi ise koftamızın etekini tekislap kesip alalımız. Etekini tekislap için iki de baka boyun çapını bir joyga alıp kelemiz. Mana şu holatda buklab. Her ikkala baka boyun çapını bir joyga alıp kelişimiz kerak. Bunu bitiş jarayonida baka boylardan biroz ko'tarib kesgan bo'lsam ham, tikib olganimdan keyin yana biroz osilib turgan joylari bor. Mana shunaqa joylarini avval chizib olamiz. 3 cm'cha olib tashlayman. Baka bo'y chopdan har ikkala tarafdan va buni tekislab chizib olaman. Biroz qishaygan joylarini to'g'rilab ketaman. Bu ko'zga ham bilinib turibdi qayerdan olish kerakligi. Koftanın etagini tekis çıkan çıkmaganligini mana shu holatda ushlab tekshirib ko'rsak bo'ladi. Ikkala yelkasidan ushlaymiz koftani va etaklariga razm solamiz. Mana oldi tarafi. Mana orqa tarafi. Agar qiyshiq kesilgan bo'lsa, mana shunaqa qilib ushlab ko'rganda o'zida bilinib turadi. Mana shu koftaning etagi hozir tekis holatda qirqilgan. Matom yipqa bo'lganligi uchun overlockda ishlov bermayman. Uni o'rniga 2 marta ichkariga buklab, etagini qayirib tikib olaman. Zakrepka beramiz. Har bir chokni boshiga va oxiriga albatta zakrepka berishingiz kerak, chunki keyinchalik tikkan kiyimingiz so'qilib ketmasligi uchun. Mana shu holatda oddiy usulda 2 buklab etagini tikib olaman. Mana nihoyat koftamiz ham nihoyasiga yetib qoldi. Yenglarni ham tayyorlab oldim. Endi yengni troymaga to'g'ri o'rnatish qoldi xolos. Yengni noldan boshlab bitishni, tikishni va troymaga qanday to'g'ri tikishni to'lig'icha ko'rsatib bergan videom bor. Hozir ekranlaringizda chiqadi. O'sha videoni oxirigacha tomosha qilishni maslahat beraman. Ko'p narsani o'rganib olasiz. Endi esa yengni proymaga o'rnatmasdan oldin proymani to'g'rilab olishimiz kerak. Hozir esa proymani qanday to'g'rilashni ko'rsatib o'tamiz. Eng oldin yelka kengligini o'lchab ko'ramiz. Bu koftaning yelka kengligi 36 cm. Bizda esa mana 40 cm chiqyapti. Albatta, bu koftani bichish jarayonida yelkalarini biroz kengroq, proymasini esa biroz yopiqroq qilib bichgandim. Chunki kitoblarda ko'rsatilgandek andozada qanday chizilgan bo'lsa, xuddi shunday qilib bichadigan bo'lsangiz, yelkalaringiz to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Katta ehtimol bilan yelkalaringiz kichrayib qoladi, proymangiz ham to'g'ri kelmay qoladi. Baka boy chaklarini qo'shib, yelkalarini qo'shib tikaningizdan keyin shuning uchun albatta bichish jarayonida o'zim yelkalarini biroz kengroq qilib bichaman. Bu usulni shaxsiy tajribamda ancha yillardan beri foydalanib kelaman. Hali hech bir mojozim ko'ylagim orqaga ketyapti yoki yelkalari tor yoki boshqa narsa deb shikoyat qilgancha yo'q. Hozir faqat o'zim qo'llanadigan, lekin kitoblarda yozilmagan bo'lsa ham, o'z shaxsiy tajribamdan kelib chiqqan holda proymani to'g'rilashni ko'rsatib beraman. Demak, yelka kengligimiz 36 cm bo'lishi kerak. Chok haqi bilan 38 cm. Eng oldin yelkamizni kengligini to'g'rilab olamiz. Bizda 40 cm chiqqandi, 38 cm bo'lishi kerak. Shuning uchun 1 cm bu tarafdan yelkasidan 1 cm olib tashlaymiz. Shunda ham chok haqiga 1 cm qoladi. Eng birinchi navbatda biz proymaning chuqurligini aniqlab olishimiz kerak. Agar proymani chuqurroq qilib qo'yib yuboradigan bo'lsangiz, sizning kiyimingiz kiygan holatda qo'llaringizni ko'taradigan bo'lsangiz, kiyimingiz ham yengingiz bilan birga yuqoriga ko'tarilishni boshlaydi. Shunday holat bo'lmasligi uchun proymaning chuqurligini aniqlab olamiz. Buning uchun razmerni 2 ga bo'lamiz va undan 2 cm ayiramiz. Ya'ni mana shu kofta 42-chi razmerda 2 ga bo'lamiz, 21 cm bo'ladi va 2 cm ayirib tashlaymiz. Ya'ni 19 cm kelib chiqadi. Lekin 50-chi razmerdan kattalarga 3 cm ayirishimiz kerak. Masalan, 50-chi razmer bo'ladigan bo'lsa, 2 ga bo'lamiz 25, undan 3 cm'ni ayirib tashlaymiz, 23 bo'ladi. Endi esa bizda 19 cm chiqdi. Lentani mana shu holatda 19 cm'ni belgilab olamiz. Mana shu joy 19 cm.
bu tarafını yani belgilab olganmiz mana. Endi proymani shaklini chizib chiqamiz. Biroz avval shaklda proymani shaklini chizib olamiz oldi tarafi uchun. Mana shu holatda. Proymani qanday chizishni ko'pchilik bilsa kerak. Endi buni orqasiga o'g'irib orqa tarafini ham belgilab chizib olishimiz kerak. Mana shu joy 19 cm. Faqat orqasi biroz yopiqroq bo'lishi kerak. Proymani chizgan paytda oldiniki biroz chuqurroq bo'ladi. Mana shu joyi orqasiniki biroz tekisroq, ya'ni yopiqroq bo'ladi. Mana shu holatda proymani shaklini chizib oldim. Endi ikkita proymasi ikki xil bo'lib qolmasligi uchun mana shunday qilib ikkita yelka kengligini birlashtirib ikkita proymani bir joyga olib kelaman va igna ip yordamida bir-biri bilan qo'shib tikib olaman. Mana ikkita yelka chizig'ini bir joyga olib kelamiz va tikib olamiz. Proymani bunaqa to'g'irlash usuli boshqa kitoblarda yozilmagan, faqat shaxsiy tajribamdan kelib chiqqan holda ko'rsatayapman. Mana shu chizilgan chiziq bo'ylab tikib olayapman. Proymani aylantirib tikib oldim, ikkalasini bir xilda qilib. Endi esa chok haqini hisoblaganim uchun mana shu chizib olgan chizig'imdan ortiqcha joylarini kesib olib tashlayman. Chiziq bo'ylab kesib olib tashlashimiz kerak. Bu noto'g'ri usul. Bunaqa usul kitoblarda aytilmagan, hech qayerda ko'rsatilmagan deyishingiz mumkin. Faqat shaxsiy tajribamdan kelib chiqib, faqat ish beradigan usullarnigina ko'rsatayapman. Mana oxirlab qoldim. Mana shu proymani ortiqcha qismi. Endi esa tekshirib ko'ramiz. Mana proymamizni kesib oldim. Mana shu joyi, oldi tarafi biroz chuqurroq, orqa tarafi esa biroz tekisroq holatda. Endi esa yelka kengligini tekshirib ko'ramiz. Yelka kengligi mana 38 cm. Chok haqi bilan 36 cm'ga boradi. Keyingi qiladigan ishimiz yengni proymaga to'g'ri tikish bo'ladi. Yengni proymaga to'g'ri tikishning ham o'z sir-asrori bor. Ko'pchilik tikuvchilar yengni proymaga to'g'ri o'rnatish jarayonida bitta xatoga yo'l qo'yishadi. Agar siz ham o'sha xatoni takrorlashni xohlamasangiz, albatta yengni proymaga to'g'ri tikish haqidagi videomni tomosha qilishingizni tavsiya qilaman. Mana koftam nihoyasiga yetdi. Matoni ortib qolgan joylaridan belbog' ham tikib oldim. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Sizlar bilan Dilshoda Saparbayeva birga bo'ldi.